Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda perevod bo'yicha kengroq tushuntirish berib o'tamiz. Dasturni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Quyidagi tushuntirishlarimiz prezident qaroriga asoslangan, ya'ni rasmiy asosga ega. Birinchi, bir davlat oliy ta'lim muassasasidan boshqa davlat oliy ta'lim muassasasiga o'qishni ko'chirish. Bunday holda faqat ikkita vaziyatda ruxsat beriladi. Birinchisi, talaba oila qursa va turmush o'rtog'i doimiy yashaydigan hududdagi oliy ta'lim muassasasiga ko'chmoqchi bo'lsa. Ikkinchisi, davlat xizmatchisi ish yuzasidan boshqa hududga ko'chsa va turmush o'rtog'i yoki voyaga yetmagan farzandining o'qishini o'sha hududga ko'chirmoqchi bo'lsa, ya'ni ishga kirgan vazirlik xati asosida. Boshqa holda ichki perevodga ruxsat yo'q. Boshqa hududga ham, o'z hududidagi boshqa oliy ta'lim muassasasiga ham. Ikkinchisi, xorijdan o'qishni ko'chirish. Bunda o'tgan yilgi tartib saqlanib qolgan. Birinchisi, mos va turdosh yo'nalishga test yoki ijodiy imtihon topshiradi hamda o'tish balini to'plash talab etiladi. Ikkinchisi, o'tish balini to'play olmasa, super kontrakt shartlari asosida o'qishini ko'chirishga ruxsat beriladi. Uchinchisi, xorijdan mos va turdosh bo'lmagan yo'nalishga o'qishni ko'chirishga ruxsat berilmaydi. Uchinchisi, O'zbekistondagi xorijiy va nodavlat oliy ta'lim muassasalaridan o'qishni ko'chirish. Bunda ham o'tgan yilgi eskicha tartib saqlanib qolgan. Birinchisi, mos va turdosh yo'nalishga test yoki ijodiy imtihon topshiradi hamda o'tish balini to'plash talab etiladi. Ikkinchisi, o'tish balini to'play olmasa, super kontrakt shartlari asosida o'qishini ko'chirishga ruxsat beriladi. Uchinchisi, mos va turdosh bo'lmagan yo'nalish uchun esa bir martalik super kontrakt to'lab ko'chirishi mumkin. To'rtinchisi, davlat oliy ta'lim muassasasidan nodavlat oliy ta'lim muassasasiga o'qishni ko'chirish. Buni davlat nazorat qilmaydi. Buning tartibini nodavlat oliy ta'lim muassasalarining o'zi mustaqil belgilaydi. Nodavlat oliy ta'lim muassasalariga o'qishni ko'chirish mumkin yoki mumkin emasligini o'sha oliy ta'lim muassasasining o'zidan aniqlashtiring. 5-inchisi, nodavlat oliy ta'lim muassasasidan nodavlat oliy ta'lim muassasasiga o'qishni ko'chirish. Buni ham davlat nazorat qilmaydi. Tartibini ko'chirmoqchi bo'linayotgan nodavlat oliy ta'lim muassasasidan aniqlashtirish kerak. 6-inchisi, xorijdan nodavlat oliy ta'lim muassasasiga o'qishni ko'chirish. Buni ham davlat nazorat qilmaydi. Tartibini ko'chirmoqchi bo'linayotgan nodavlat oliy ta'lim muassasasidan aniqlashtirish kerak. Aziz muxlis, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr do'stlar.